viloyatlardagi ustodlarning aytishlaricha bu yangi tashkilda o'zbek bo'limi chiqarib tashlangan. Keyin ular Taliban tomonidan izoh so'ragan, Talibanning viloyatdagi mas'ullari turlicha fikr bildirgan. Ba'zilari aytganki, go'yo bu ba'zi viloyatlarda o'zbek tili bu yil tashkildan chiqarilgan, kelasi yil qayta bu tashkilga kiritiladi, bunga budjet ajratiladi, ustodlar shu avvalgidek o'z shu darslarini berib, o'z faoliyatlarini boshlaydi degan. Lekin ba'zi bir viloyatlarda men ustodlar bilan suhbat qilganimda ular aynan borib Talibanning ma'rif mas'ullari bilan ma'rif raisi bilan suhbat qilganda, go'yoki bizning taqdirimiz nima bo'ladi va bu bo'lim taqdiri nima bo'ladi deb savol berganda, ular aytganki, hech qanday tashkil kelgan emas, biz bu borada sizlar uchun hech narsa qila olmaymiz. Albattaki bu 2 hafta oldindan beri bu ma'rif mas'ullari va shu o'zbek bo'limida ustodlar faoliyat olib borayotgan ustodlar haqida bu jalsalar necha marta o'tkazilgan, lekin ular hozirga qadar qandaydir qoniqarli javob olmagan. Boshqa bir ustod bilan men suhbat qildim va ustodning aytishicha bu o'zbek bo'limi va yonida ingliz bo'limini o'qigan ustodlar shu avvalgidek shu ingliz bo'limida darslarini davom ettirishi mumkin degan fikrni bildirdi. Lekin bu borada ham qanday bir qat'iy qaror hozirga qadar chiqarilmagan. Siz Taliban rasmiylari bilan bu haqda suhbat qildingiz. Sizga ularni javobi nima edi? Buni endi biz Talibanning viloyatdagi mas'ullari bilan ham aloqa qurishga harakat qildik, lekin ular bilan aloqa qura olmadik. Men shu yangidan tashkil etilgan shu idoraning o'rinbosari bilan suhbat qildim. Aynan bu o'zbek bo'limi nega bu yangi tashkildan olib tashlangan degan savolni berganimda, u men hozir bu borada javob bera olmayman, keyin batafsil ma'lumot beraman degan fikrni bildirdi. Na buni tasdiqladi va buni na rad etdi va na ham bunga ortiqcha ma'lumot berdi. Deylik, mana shu markazlar yopildi. Buni salbiy ta'siri qanday bo'ladi? Masalan, u yoshlarga xohlaydi o'z ona tilida dars o'qisa va yo o'z ona tilida boshqa yoshlarga o'rgatsa, bularni kelajagi nima bo'larkan? Endi mana o'zingizga ma'lumki, biz bundan oldin Afg'onistonning shimoli viloyatlaridan qator guzorishlar tayyor qilgandik. Bu shu o'quvchilar doim biz o'z ona tilimizda dars o'qishni istaymiz, ammo ma'lumlar yo'q, yetarlicha ma'lum yo'q, tashkilimizda ma'lum yo'q, o'zbek tilini yaxshi o'rganib olish uchun shu maslakim ma'lum yo'q degan shikoyatni bildirib kelgandi. Buna biz ustodlar bilan ham suhbat qilyapmiz. Ular aytayaptiki, nafaqat bu ustodlarning taqdiri, ularning ishsiz qolishi, balki butun shu shimoli viloyatlarda buning salbiy ta'siri bo'ladi. Maktablarda shu dars berayotgan ma'lumlar soni kamayib ketadi va bu o'zbek tiliga e'tibor sezilarli darajada kamayadi degan tashvishlarni bildiryapti.